Aziz tomoshabinlar, salom. Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini boshlaymiz. BBC yangiliklarini bugun men Luiza Iskandariy taqdim etaman. Mozor-Sharifda sarroflar uyushmasi rahbari o'g'irlangandan so'ng mamlakat bo'ylab sarroflar norozilik amalini o'tkazdilar. Hokimlardan istagimiz shuki, sarroflarning molijoniga tavajjuh qilsin. Sarroflar hamisha zerik ta'ddidoti amniyatida. Va iqlim o'zgarishi bilan Siberiyadagi o'rmon yong'inlari o'rtasidagi bog'liqlik. Rossiyaning eng uzoq hududlaridan BBC maxsus o'zgarishi. Afg'oniston sarroflar uyushmasi Mozor-Sharifdagi bo'linmalari rahbarli o'g'irlanganligiga qarshi norozilik bildirib, yirik shaharlardagi pul almashtirish do'konlarini yopib qo'yishdi. Ular hukumatdan xavfsizlikni ta'minlashni talab qildilar. Shu hafta boshida Mozor-Sharifda sarroflar uyushmasining mahalliy bo'limi rahbari Abdul Qayyumni masjiddan uyiga qaytayotgan vaqti kim o'g'irlagani hozircha ma'lum emas. Shafiq Begovli tafsilotlar bilan. Mozor-Sharifda 3 kundan beri sarroflar e'tiroz bildirib ish tashlab sarroflik marketini yopishgan. Ular davlatdan seshanba kuni o'g'irlangan Balx sarroflari uyushmasi boshlig'ini tezda ozod etilishini talab qilishgan. Shuningdek, sarroflar davlatdan ular o'z ishlarini emin-erkin davom ettirish uchun amniyatlari to'la ta'minlanishini so'rashmoqda. E'tiroz sabab Mozor-Sharifda pul almashtirish marketining yon atrofida joylashgan ko'plab do'konlar ham yopilgan. Bu vaziyat shug'l egalari va aholiga jiddiy qiyinchilik yaratgan. Xotir avzi puli avvalo inja olmadi bo'lsam mutasaffona market basta. Havola qilingan pulni olish uchun bu yerga kelgan edim. Ta'assuf bilan sarroflik marketi yopilgan ekan. Bu masala hamma aholini tashvishga solgan. Sababi ham sarroflar boshlig'i o'g'irlangani bo'lgan. O'sha kishi yaxshi odam edi. Amniyat idoralaridan uning qo'yib yuborilishiga tavajjuh qaratishlari so'ralyapti. Hozirgacha bu sarrof qayerda saqlanayotgani va kim tomonidan olib ketilgani ma'lum emas. Bugun Faryob, Kobul, G'azni va Ningarhor viloyatlarida ham sarroflar e'tiroz bildirib ish tashlagan. Shuroy Sartosari Afg'oniston faysala qilganki, bu tur viloyatga shu e'tiroz idoma topsin, sarrofliklar mahkam bo'lsinki, ko'rib turibsiz, marketlar hammasi maymanaga mahkam, hamchunin boshqa viloyatlarga, Afg'oniston tamom viloyatlariga mahkam bo'lgan. Bu o'zi katta bir zarba iqtisodida. Garchi alhamdulillah Faryob viloyati Maymana shahrining amniyatidan rozi biz, yana hokimlardan istagimiz shuki, sarroflarning molijoniga tavajjuh qilsin. Sarroflar hamisha zerik ta'ddidoti amniyatida. Balx hokimi viloyat amniyati idoralaridan sarroflar uyushmasi boshlig'ini ozod etish zaminasini musoyida etilishini talab qilgan. Ayni holda Afg'oniston Ichki ishlar vazirligi sarroflar talablariga jiddiy tavajjuh qilinishini va'da bergan. Мо бо сектор хусусий ба вижаи итиҳодии сарроф. Биз хусусий сектор айниқса саррофлар уюшмаси билан яқин алоқадамиз. Яқинда Мазор-и-Шариф шаҳридаги оғирлаш воқеаси мавзуи полис кашфи бўлими томонидан жиддий таъқиб этилмоқда. Туҷҷор ва сармоя ётқизувчилар амниятини таъминлаш биринчи ўринда туради ва биз бу тўғрида ҳар томонлама саёҳаракат амалга ошиши борасида ишонч берамиз. Bundan oldin ham Mozor-Sharif shahrida o'g'irliklar ortgani bois bir qator kasb ahli e'tirozli namoyish uyushtirib, davlatdan amniyatlari ta'minlanish talabi bilan chiqqan edilar. Shafi Begog'li, BBC Kobul. Qadrli do'stlar, siz BBC O'zbek televizion barnomalarini shu yilning 7-mezon kunidan boshlab har kuni soat 6 da radio orqali ham tinglashingiz mumkin. Radioda 89.0 mavjiga borib, BBC O'zbek barnomalarini tinglang. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Dohadagi afg'onlar aro muzokaralaridagi manbaning BBC'ga aytishicha, seshanba kuni hukumat va Taliban tamos guruhlari o'rtasida muloqot natijasiz tugagan. Ushbu manbaga ko'ra, hozircha yangi bir muloqot rejalanmagan. Dastlab bu kabi muloqot ikki tomon o'rtasidagi yuzma-yuz muzokaralarga yo'l ochadi deya umid qilingandi. Avvalroq Jamhur Rais G'ani Birlashgan Millatlar tashkilotiga onlayn nutqida uning asosiy maqsadi otashkesim ekanligini bildirgan.
Avstraliyadagi tadqiqot markaziga ko'ra, Chinda avval taxmin qilingandan 2 barobarga ko'proq uyg'urlarni hibs qilish markazlari mavjud. Satellitlar orqali kuzatuv va guvohlarning ko'rsatmalari asosida Chin bo'ylab 380 dan ortiq gumon qilinishcha bu kabi markaz borligi va yana o'nlab bu kabi jamloq qurilayotgani aniqlangan. Chin hukumati qayta tarbiyalash markazlari deya taqdim qilingan bu kabi hibsxonalarni asta-sekin yopayotgani haqida aytib keladi. Britaniyada ko'ngillilarga ataylab COVID virusini yuqtirib, keyin vaksinni sinab ko'rish tajribasi rejalanmoqda. Bu eng samarali vaksin turini aniqlash jarayonini tezlashtiradi, chunki tabiiy ravishda vaksinga yo'liqqan ko'ngillilarni kutishga ehtiyoj yo'qoladi. Bu tajribada ishtirok etish uchun 2000 inson xohish bildirgan. Yamanda 6 yildan beri davom etayotgan urush jahondagi eng dahshatli insoniy inqirozni keltirib chiqargan. Koronavirus pandemiyasi esa vaziyatni yanada og'irlashtirdi. Adin shahrida ketayotgan urushlar tufayli COVID-ga chalinganlarga yordam yetkazish imkonsiz. Doktorlar qochishga majbur, kasalxonalar yopilib qolgan. BBC xabarnigori Naval Al-Magafining Adindan maxsus guzorishi. Shahar motamda. Uni o'lim sharpasi taqib qilayotgandek go'yo. Biror shifoxonasi yo'q shaharda o'latni tasavvur qiling. Aden shahri hozir shu ahvolda. Virus tarqalarkan Abdulkarimning otasi Ali bitob bo'lib qoldi. Otamda xorg'inlikni sezdim. Oddiy shamollash yoki gripp deb o'yladim. U otasini shifoxonaga eltdi. Ular otamni X-ray qilishdi va o'pkasida yomon infection bor deyishdi. Unga alohida parvarish kerak edi. Ammo shifokorlar olib qola olmaymiz. Shifoxona ruxsat bermaydi. Bu koronavirus bo'lishi mumkin deyishdi. Abdulkarim otasini 5 shifoxonaga olib bordi. Biroq birortasi qabul qilmadi. Virusdan qo'rqqan va maxsus kiyimi bo'lmagani uchun aksar doktorlar ishdan ketishgan, shifoxonalar yopilgan edi. Faqat Zoha korona bemorlarni davolashga rozi bo'lgan shifokor edi. Abdulkarim uni 1 hafta izlagandan keyin topdi. U otam o'lyapti, shifoxonaga kirit dedi. Men unga joy yo'q, oksigenim yo'q dedim. Otaning ahvoli og'irlashardi. Otam o'lyapti. Doktor yordam bering dedi. Qo'limdan hech narsa kelmasdi. Ichkariga kiritib yuziga oksigen niqobini qo'ydim. 15 daqiqadan keyin Alining joni uzildi. Abdulkarimnikiga o'xshash fojialar Adenda oddiy holga aylangan. Yaman hukumati bunga mutlaq tayyor emas edi. Ular 2 jabhada urush qilishmoqda. Shimolda 6 yildan beri Husi isyonkorlariga qarshi va Adin nazorati uchun jang qilayotgan Arabiston dastagiga ega qo'shinlarga qarshi. Shahar bo'ylab esa sessiz qotil kezarkan mayitlar Al-Razvon qabristoniga olib borilyapti. Go'rkov bo'lib bunaqasini umrimda birinchi ko'rishim. Bu urushdan ham battar. Gurko menga yaqinlarini ko'mgan odamlar qog'ozlarini ko'rsatdi. Bu qog'ozlar oxirgi 2 haftaniki ekan. Ammo o'tgan oy undan oldin kamida 1,5 ming jasadni ko'mdim deydi u. O'shandan buyon o'limlar soni kamaymoqda. Bir oy davomida doktor Zohaning shifoxonasiga borgan har bir bemorning jasadi shu mazorga olib kelingan. Toki chegara bilmas shifokorlar ko'magi kelgunga qadar. Chegara bilmas shifokorlar kelgunicha har bir bemor shifoxonadan kafanga o'rab olib ketildi. Endi ayrimlari o'z oyog'i bilan chiqib ketyapti. Bu xuddi jahannam bilan jannatdagi farqqa o'xshaydi. Koronavirus bemorlari soni kamaygandan keyin chegara bilmas shifokorlar nazoratni Yaman hukumatiga berdi. Bu esa odamlarni vahimaga soldi. Ikkinchi to'lqin haqida eshitib, nimalarni o'ylayapsiz? Qo'rqayapman. Hamma shunday. Hozir biz egasi yo'q mamlakatdamiz. Ikkinchi to'lqin boshlansa, men o'g'limdan, qizimdan, ayolimdan, inimdan xavotirdaman.
ular o'lishi mumkin. Hozir COVID-19 ga qarshi kurash payti otash kesim amalda. Ammo mamlakat dunyodagi eng yomon insonparvarlik inqirozini boshidan kechirmoqda. Yaman xalqi uchun umidlar oz. BBC'daki yangi lavhamiz Rusiyadan. Siberiya hududidagi o'rmon yong'inlari havoga o'ta ko'p miqdorda zaharli tutun chiqarib, yer kurrasi iqlimi o'zgarishiga hissa qo'shmoqda ekan. O'z navbatida bu yong'inlarning o'zi iqlim isishi oqibatida kelib chiqqan. BBC xabarnigori Steve Rosenberg Siberiyaning Yakutiya mintaqasiga safar qilib, bu holatning ham mahalliy aholi va ham sayyoramizga ta'sirini o'rgangan. Siberiyaliklar o'zlarining o'rmonlarini sayyoraning o'pkasi deb atashadi. Agar bu rost bo'lsa, sayyoramiz boshiga kulfat tushdi. BBC'ga osmoni falakdan Siberiyani ko'rish imkoniyati berildi. Osmondan Siberiya yong'inlari oxir zamon urushiga o'xshaydi. Yong'inga issiq havo yog' quygandek bo'lyapti. Siberiyaning bepoyonligidan yong'inlarni o'chirish haddan ziyod mushkul bo'lyapti. What's happening here in Siberia? Siberiya yong'inlari oqibati butun yer yuziga seziladi. Olimlar ishonishicha, yong'inlar katta miqdorda issiqxona gazlarini chiqaryapti. Bu sayyora iqlimi o'zgarishiga sabab bo'lyapti. Yaqindan ko'rish uchun naqliyotimizni almashtirdik. Siberiya o'rmonzoriga yo'l oldik. Bu yerlarda yurish qiyin. This is a real Siberian forest path. Bu haqiqiy Siberiya o'rmoni so'qmog'i. So'qmoqdan yurish oson emas. Yong'inga yetib borish qancha vaqtni oladi. O'rmonchilar o'tni o'chirish uchun jon jahdlari bilan harakat qilmoqdalar. Lekin alanganing biri o'chirilsa, yana yangisi boshlanadi. O'rmonchi Valentin aytishicha, yildan yilga havo isib ketyapti. U ko'p vaqtini o'rmonda o'tkazishga to'g'ri kelmoqda. Butun yozni yong'inga qarshi kurash bilan o'tkazdim. Oilam uyda meni kutib o'tiribdi. Ammo bu bizning vazifamiz, bajarishimiz kerak. Работа такая у нас. Bu yerda sayyora uchun qo'sh xatar bor. Yong'in havoga ko'proq zaharli gazlarni chiqarmoqda. Shuningdek, tuproq ostida ko'p asrlik muzlar erib, havoga yanada ko'proq issiqxona gazlarini ko'taryapti. Siberia is trapped in a vicious circle of climate change. Siberia iqlim o'zgarishining yovuz doirasi ichida qolgan. Havo isisa, daraxtlar qurib, yong'in ko'payadi. Yong'in ko'payishi havoga karbon chiqindilari ko'payishini anglatadi. Bu esa iqlimni o'zgartiradi. Ivan va do'stlari har kuni o'rmonni gezma qilishadi. Yaqinda ular qishlog'iga yaqin yong'inni o'chirishdi. Kichik uchqun ko'rinsa, xatar hidini sezishsa, shu zahoti tashlanishadi. Men bunaqa yozni eslolmayman. Bir tomchi yomg'ir yog'madi, rosa qizidi. O't o'lan xuddi miltiqdoriga o'xshaydi. Lekin hammasidan ham muzlar erishidan xavotirdaman. Bora-bora yashash joyimiz suv ostida qoladi. Siberiya va uning yong'inlari uzoq ko'rinishi mumkin. Ammo bu yerdagi hodisalar ta'siri biz hammamizga seziladi. Chunki biz bir sayyoradamiz, bir-birimizga bog'langanmiz. Iqlim inqiroziga hammamiz ham yuzma-yuz kelib turibmiz. Rusiyaning Siberiya hududidan Steve Rosenberg guzarishi edi. BBC'da bugunga ana shular. Ijodiy guruhimiz nomidan men sizlar bilan xayrlashaman, omon bo'ling.